Resulallah, Habiballah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Allah'ın rahmetinin qoğlanğan şeytanın azdırıp ketişidən Allah'a sığınıb panah talab qılıman. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Bizni bütün kainatni yaratqan, sili bizni dünya və ahiretlik nicatlik yolu bolğan haq dini İslam diniga hidayət qılğan qudratlik Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaga cheksiz hamdlari bolsun. Alemlerge rahmet kılıp evatilgen barlık peygamberlerin evzili bolgan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge, Cenab-ı Resulullah'ın ailesiga, Cenab-ı Resulullah ile birge hakkı niyet güzüş yolunda hiç gündüz armay, talmay, hiç nersini aymay, cihad kılgan barlık sahabı keramlığa, ulanın yolunda izcil davamlaşıp kıyamet günü kadar evişip mangan barlık mümin Müslüman braderlerge Allah'ın rahmeti ve selamı olsun. Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Biz bugün davamlaştırıp kelayotgan Cenab-ı Resulullah'ın hayat tarixi haqidagi Rahiqul Maktum dersimizni davamlashtirish uchun biz bu darsxonaga yig'ildik. Bugungi o'qiladigan darsimiz Cenab-ı Resulullah'ningki payg'ambarlik vazifasini topshirib elib, Iqra bismi robbikallazi xalaq degan oyat bilan peygamberlik vazifasini topshirib olgan bo'lsa, ikkinchidan elchilik vazifasini topshirib elish oralig'ida 10 kuncha vaqt vahiy uzilib qolgan. Biz shu vahiy uzilib qolgan vaqtning ikkinchi qatim vahiyning boshlanganlik joyidan keyin boshlaymiz. جبريل ينزل بالوحي مرة ثانية. قال ابن حجر وكان ذلك أي انقطاع الوحي أياما ليذهب ما كان صلى الله عليه وسلم وجده من الروع وليحصل له التشوق إلى العود فلما حصل له ذلك وأخذ يرتقب مجيء الوحي أكرمه الله بالوحي مرة ثانية. قال صلى الله عليه وسلم جاورت بحراء شهرا فلما قضيت الجوار حببت. Cibril aleyhisselam vahiyine ikinci qatim öpüşüdü. Dedi İbn Hajar, bu vahiyinin üzülüp qalishi, bir qancha kun vahiyinin üzülüp qalishi Cenab-ı Resulullah his qilgan qo'rqinchini ketkizish. Hem Cenab-ı Resulullah'a vahiyinin ikincilab qaytib kelishiga bo'lgan bir seg'inish, ishtiyoqning asıl oluş uchundir. Hem Cenab-ı Resulullah'a mushu ham qo'rqinchi ketdi, hem Cenab-ı Resulullah'ning vahiyiga bo'lgan ishtiyoqi asıl bo'ldi. Allah subhanahu ve Cenab-ı Resulullah vahiyinin kelishini kutishga boshladi. Cenab-ı Resulullah'ni Allah vahiy orqali ikinci qatim hurmatladi. Bu vaqt dedi Peygamber aleyhissalatu vesselam Cavertu bihirayi şehran. Men Hira g'arida bir ay itikofda o'tdim. Meniki Hira g'arida o'tgan bu itikoflik holatimni tugatgan vaqtimda men Hira g'aridan chiqib jilg'iga tushdim. Falamma istab tantul vadi. Men bu jilg'ining ichiga kirdim. فنوديت فنظرت عن يميني فلم أرى شيئا ونظرت عن شمالي فلم أرى شيئا ونظرت أمامي فلم أرى شيئا. من to'landim, chaqiraldim. Men o'ng tarafimga qaradim, hech narsani ko'rmadim. Sol tarafimga qaradim, hech narsani ko'rmadim. Oldimga qaradim, hech narsani ko'rmadim. Keynimga qaradim, hech narsani ko'rmadim. Farafa'tu ra'si fara'aytu shay'an. Men başımni üstünge ko'tardim. Ben ma'lum bir narsani ko'rdim.
Bu vaqtida mening qashimga Hira g'arida kelgan malaika farishta ekan. Bu osmon zamin o'rtasidagi bir kursida o'tiribdi. Men ondan texmi tushib qo'rqdim. Men siminga maqsad qilib yerga qolib oldim. Men shu zaman Xadijaning qashig'iga keldim. Dedim men zammiloni. Dasironi. Meni dansiga yo'gab qo'yinglar. Va sabbu alayya ma'am baridan. Manga soğuk suni to'kinglar, qo'yib qo'yinglar dedi. Dedi Cenab-ı Resulullah, meni ular yo'gab qo'ydi. Manga soğuk suni to'kdi. Ondan keyin ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir va robbaka fakabbir va siyabaka fatahhir va rujza fahjur va la tamnun tastaksir va li robbika fasbir. Degan o'sha 7 oyatning o'zi tushdi. Mana bu oyatning tushishi namoz farz qilinishdan burun bo'lgan. Ondan keyin oqima shundan keyin vahiy qizib ketdi. Va hazil oyatu hiya mabda'u risalatihi sallallohu alayhi va sallam va hiya mutaakhiratun anin nubuwwati bi miqdari fatratil vahiy. وتشتمل على نوعين من التكليف مع بيان ما يترتب عليه. Mana bu ayet kerime Cenab-ı Resulullah'ın elçilik vazifesinin başlanışıdır. Mana bu elçilik vazifesinin başlanışı vahiyning üzülüp qolishi qarab nubuvvatdan keyinroq bo'lgan. Hem bu ayet kerime bu ikki xil taklif majburiyatni o'z ichiga oladi. Şu mecburiyetki qarta tizilib kelgan vazifani bayon qilish bilan. Birinchisi Cenab-ı Resulullah'a yetkizish, ogohlantirish vazifasini yuklash. Mana bu Alloh taolaning qul fa'anzir degan oyatda ifodalandi. Dars o'rnidan tur kishilarni ogohlantir. Çoğun bunun ma'nosi hazaran nasa min azabillah in lam yarji'u amma hum fihi min al-ghayyi wad-dalal ve ibadati ghayrillahil muta'al. Allah'ın azabından agahlandır. Eğer ular özlerinin azgınlığıdan, salalıtıdan, hemiden büyük boğan Allah'ın gayrıki ibadet kılıştan qaytmasa Allah'ın azabı gelidi, Allah'ın azabını agahlandır. Yine Allah'ın zat ve sıfat, hukuk ve bütün faaliyetler cihetlerde Allah'a şirik keltirishdan qaytmasa Allah'ın azabı gelidi. O şart kildiğen Allah'ın azabından kişileri agahlandırır diyen buludu. En-nev'u sani teklifuhu sallallahu aleyhi ve sellem bi tatbiqi avamirillahi subhanahu ve ta'ala ala zatihi vel iltizami biha fi nefsihi liyahrize bizalike merdatillah ve yasiru usveten hasene limen amana billah ve zalike fi beqiyetil ayat fekavluhu ve rabbaka fekabbir ma'nahu khassahu fit ta'zim ve la tuşrik bihi fi zalike ahadan. İkinci türlük vazife, mecburiyet Cenab-ı Resulullah'a Allah'ın buyruğuna öz zatını icra qilish. Hem o arqali öz üzüde chin qanday qilish özleştirish vazifasini yuklashdir. O arqali Allah'ın razılığına erişish hem Allah'a iman keltirgan mu'min musulmonlarga yaxshi bir namuna örnek bo'lish uchun evvel Allah'ın buyruğuna üzüde icra qilish, üzüde amilleştirish vazifasini yuklagan. Mana bu Allah Teala'nın Rabbaka fekabbir degan so'zda ifodalanadi. Parvardigoringni sen ulug'lig'in. Onun ma'nosi Parvardigoringni ulug'lashga, cho'ng bilishga, katta bilishga xoslashdir. O Parvardigoring bo'lgan Allohga mushu kattalash, ulug'lashda hech qanday bir odamni sherik keltirma. Yine Allah Subhanahu ve Taala'nın
ve siyabeke fetahhir degan bu oyatda ifodalanadi. Mana bu oyatdagi oshkor bo'lgan maqsad, ya'ni kiyimingni pokla degan bu oyatdan oshkor bo'lgan maqsad tathiru siyabi vel jasad. Kiyimni va badanni, jasadni poklashdir. İz laysa liman yukabbirullaha ve yaqifu bayna yadayhi en yakuna najasan mustahziran. Yine Allah'ını ulug'lagan, Allah'ın huzurida turgan kishi uchun bu mehnat paskina bo'lish loyiq emas. Yani mushu poklashning o'zi talab qilingan bo'lsa, bu shirkning kirqatlaridan va nachar amallardan, buzuq axloqlardan poklanishga bo'lgan talab bu bir tariqa avlo bo'lgan talabdir. Demak, odam kiyim-kechaklarini, jismoniy taraflarini poklash talab qilingan bo'lsa, bu haqda buyruq o'tirib qo'yilgan bo'lsa, buyruq berilgan bo'lsa, qalbni, ruhiyatni, e'tiqodni shirkning mehnat paskillaridan va nachar amallardan, buzuq axloqlarning o'zidan poklanishga bo'lgan talab, buyruq allburun berilgan bo'ladi. Yana bu Allah Teala'nın ver rucize fahcur degan bu oyat ifodalanadi. Sen botni tark etgan. Deb mufassirlar rucizening o'zini bot deb olganligi bor. Ya'ni Allohning g'azabini, Allohning azobini keltirishga sabab bo'ladigan, Allohning g'azablanishiga, Allohning ochiqlab qolishiga sabab bo'ladigan barliq sabablardan shiroqdir. Mana bu shiroq turish, Allohga itoat qilish, Allohga itoat qilish orqali Allohga osiy bo'ladigan, Allohning buyruqiga qarshi kelishadigan har qanday tamomiy faoliyatlarni tashlash orqali bo'ladi. Yine Cenab-ı Allah'ın "Vala temnun testaksir" degan bu oyatda sen onun ecrini adamlardan irade qilib, ya mushu dunyoda o qilgan yaxshiligingdan afzalroq bir mukofotni irade qilib, bera yaxshilikni qilma. Agar yaxshilik qilsang, xolisona yaxshilik qilginki, u yaxshilikning oqisidan men cho'nroq bir manfaat yetkazamiki, ya menga bir shukr, tashakkur bildirib, meni maqtab, madhilab qo'yamikin degan maqsadda yaxshilik qilma degan bo'ladi. Ama oxirgi oyat mana bu oyatda mana Cenab-ı Resulullah o Mekke müşriklerden din hakkında ayrılgan vaqtida münasebetini özgende yalğız Allah'a davet etip beriş bilen tuğan, ularni Allah'ın azabından, Allah'ın qattiq tutuşudan agahlandırış bilen tuğan vaqtida kavmi tarafından, xalqi tarafından yetadigan aziyatlar var. Şu aziyatga bir agahlandırış var. Dedi Cenab-ı Allah: "Veli rabbike fasbir." Rabbin üçün, Rabbinin razılığı üçün sen bu yolda yetken barlık aziyetlerine sabır kıl diyor. Ayetlerin peşi en büyük boğan, hemmetin katlı boğan bir avaz nida içinde en âli, yüksek bir çakırıkını öz çıkarır. Cenab-ı Resulullah'ın muş uluq bir buyruqqa çakırışı veren. Cenab-ı Resulullah'ın uykudun. Hem yögünüp yetiştin ve sık yotqandın tatıp cihatqa, körüşke, capa muşakkatga tatıp eliş çıqı bolğan bir çaqırıqni özü çıqagan. Cenab-ı Allah dedi ki: "Ya yuhal muddassir qum fa'anzir." Ey densiga yögünüp olgan peygamber, das onundan tur. Xalqni Allah'ın azabından agahlandır diyen. Xuddi bu ayet deyilgendikidek Resulullah'a yüzü üçün yaşayan insan gayda rahatlık yaşaydı. Ama sen bolsan, muşundak çoğun bir iğir vazifene öz üstüge ağan bir insansın.
Ondaqda sana uxlab, rahatlik aram elib ne boptu? Wa ma laka var-raha. Sana rahatning nemishi? Sana issiq yotqanğa yo'ginib yetishning nemishi? Tip-tinish turmushningga rahatlik, huzur, halovatning nemishi? Ders onundan tur. Seni kütüvatkan çoğun bir iş. Sana tayyorlangan iğir bir yük vazifene üstünge eriş için ders onundan tur. Japa tartish, tirishchanlik ko'rsatish, bir ömür kurash qilish uchun ders onundan tur. Tu onundan qop. Uxlash rahat vaqti o'tib ketdi. Bugundan boshlab bu uxlaydigan, rahat oladigan vaqt yo'q. Faqat izchil uyqusuzlik, uyqun qolmaydigan ashunda holat bor. Japa mushaqqatlik uzunga suzilgan jihat bor. Sen bu ish uchun tayyorlangan ham bunga tayyorlik qil. İnnaha kelimetun azimetun rahibatun tenzi'uhu sallallahu aleyhi ve selleme min teb'il firashi fil beytil hadi vel hizned dafi litedfa'u bihi fil khazmi beyne za'azi'i vel enva' ve beyne şeddi vel cezb fi zamairin nasi ve fi vaqi'il hayati sawa. Mana bu en eyvetlik, sürülüp boğan, mesuliyeti iğra boğan en büyük bir söz. Mana bu söz Cenab-ı Resulullah'ın sık yotkandan tip-tiniç ayrıdaki ve sık koyandaki bu sık yotkandan tatip edip hem bu Cenab-ı Resulullah'ın لِتَدْفَعُوا بِهِ فِي الْخَزْمِ بَيْنَ الزَّعَازِعِ وَالْاَنْوَعِ. O Cenab-ı Resulullah'ın silkip durduğun, hem bu uçurup durduğun her xil boran çapqulluq hayat, hem adamların dilida ve real hayatın üzeri okşaşlap kişilerin üzüge tatip, celip qilish aralığıdaki bir hayat kaynamağa atıdığın en büyük boğan, mesuliyeti iğir, sürlük boğan bir sözdür. Cenab-ı Resulullah şunun ki 20 yıldan köpürak vakit izcil ders onudan durup geldi. Cenab-ı Resulullah yüzü için, öz ailesi için yaşap bakmadı. Ne rahat, ne cim, hatırcam ötüp bakmadı. Kâme ve zalla kâimen ala da'vetillah yahmilu ala atiqihil eb'ad thaqilal ba'idha ve la yanu'u bih. Cenab-ı Resulullah izcil Allah'ın daveti bilen şoğullanıp geldi. Cenab-ı Resulullah öz üstüge naiti iğir boğan bir yükne kötürep mağdı. Cenab-ı Resulullah o yük arkalık midrabını ketmeydi. Bu olsun Müslümindeki en çok bir amanet yükü. Bütün insaniyetinin yükü, bütün akide yükü, her xil meydandaki cihad, küreş yüklerine öztük ağay. Aşa fil ma'riketi daibe, el mustamirra, ekstra min 20 âme. La yulhihi şe'nun en şe'ni fi khilali, hazel emed, munzu en semi'an nidal uleviyye celil. Ve telakka minu'ut teklifer rahim. Cezahullahu anna ve anil beşeriyyeti kulliha hayral cezai. Cenab-ı Resulullah 20 yıldan köpürak izcil, davamlık bir köreş kişide yaşap geldi. Cenab-ı Resulullah'ın muşu müddet arsada hiç kandak bir iş kaşarı kılıp toxtup koymadı. Cenab-ı Resulullah en büyük boğan, âli boğan bir çakırıqını anlagan. Mana bu çakırıqdan mesuliyeti iğir boğan bir teklif mecburiyetini kabul kılgandan başlap Cenab-ı Resulullah'ın hiç kandak bir ahval kaşarı kılıp toğuzup koymagan 20 yıldan köpürak vakit
izchil, davomli bir kurash ichida yashab keldi. Mana tövəndə keladigan bu Cenab-ı Resulullah'ın hayat tarixi yazılgan bu varaqçılar faqat Cenab-ı Resulullah muşu müddet aralığında elib bağan uzun, jafolik bir kurashning oddiy kishigiltilgan bir nusxasi shakldan boshqa narsa emas. Aqsamul vahiy. Ve qabla dukhuli fi mawdi' hadha al-jihad أرى من الأحسن أن أستطرد إلى بيان أقسام الوحي ومراتبه. قال ابن القيم وهو يذكر تلك المراتب إحداها الرؤيا الصادقة وكانت مبدأ وحيه صلى الله عليه وسلم. Vahiyning turlari. Cenab-ı Resulullah tushgan vahiy neçə xil şəkildə, neçə türlü düşkən. Bəzi bu cihad temiga qadam basib kelishdan burun mən vahiyning qismlari, vahiyning mərtəbələrini bayon qilishga özlüksüz qadam basib kelishim yaxshi deb qarayman. Bu haqda İbn Qayyim el-Jawzi rahimahullah mush vahiyning mərtəbəsini tilg'alab mundaq degan. Vahiyning tunji boshlanishi birinchi qismi rostchil bo'lgan tush bo'lgan. Mana bu rostchil bo'lgan tush Cenab-ı Resulullah qilingan vahiyning boshlanishi bo'ldi. As-saniya ma kana yulqihi al-mulku fi raw'ihi wa qalbihi min ghayri an yarahu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inna ruhal qudus nafatha fi raw'i أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملنكم استبطاء الرزق على أن تطلبوه بمعصية الله فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. Mana vahiyning ikkinchi qismi bu malaika farishta Cenab-ı Resulullah'ın yaqisiga Cenab-ı Resulullah'ın kalbiga tashlagan vahiy. Hem Cenab-ı Resulullah bu malaikani bundaq vahiy tushgan vaqtida ko'rmagan. Mana bu vaqt Peygamber aleyhissalatu vesselam bundaq dedi. Inna ruhal quddus nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Çoqum ruhul quddus, yani pak ruh bo'lgan Jibril mening yaqamga keldi. Şunda deb böyledeki ergizmi ölmeydi bir can, hatta ki özünün rızkını toluq tapmoğuçilik bir nefsi bir can ölmeydi. Fettakullah, sila Allah'tan korkunlar, Allah'a takvadırlık kılınlar ve ecminu fit talabi. Sila Allah'ın rızkı talep kılışta güzel şekilde bulunlar. Sila ne rızkının keçip kalışı, kiyingip kalışı, az tikib qilishi, sizlar bu rizqni Allohga asi bo'ladigan gunoh ma'siyatlik yo'llar bilan izlash, talab qilishga zo'rlab qo'yamiz. Cho'qim Allohning huzuridagi bu ne'matlar, rizqlar faqat Allohga itoat qilish orqali qo'lga keladi. Deb Cenab-ı Resulullah ikkinchi turdagi vahiyni bu shaklda, bu hadis orqali ifodalagan. Yani vahiyning üçüncü qismi çoqum Cenab-ı Resulullah. Bu Resulullah'ın malaika bo'lgan farishta bir odam shakliga kirib vahiy qilgan. Andan bu malaika Cenab-ı Resulullah xitob qiladi. Hattoki bu farishtaning Cenab-ı Resulullah o'ziga nima deganligini esida chin saqlab tutib oladi. Mana mushu martabada bu malaikani sahobalar ba'zi vaqtida ko'rgan. To'rtinchi shakli bu Cenab-ı Resulullah'ı vahiy bir qo'ng'iroqning jiring'ishgan ovozning o'xshini keladi. Mana bu Cenab-ı Resulullah qilingan vahiyning eng qattiq, eng ig'roqi bo'lgan. Fayaltabisu bihil muluku. Yine bu Cenab-ı Resulullah'a bu malaika aralashadi. Hatta ki çoqum Cenab-ı Resulullah'ın pişanesi Muşu qattiq soğuq kunlarda mı terlerini aqtırardı. Ve hatta enne rahilatahu
لِتَبْرُكَ بِهِ إِلَى الْأَرْضِ إِذَا كَانَ رَاكِبًا. Hatta çoğum Cenab-ı Resulullah'ın tügüsü Cenab-ı Resulullah ile birlikte zımınga tizlenip düştü. Resulullah şu tügügü mingücü olsa. Çoğum geldi vahiy bir qatim şunun qo'xshash. Cenab-ı Resulullah'ın yotisi Said ibn Sabit radiyallahu anh'ın yotisi qo'yilgan edi. Ondan keyin Cenab-ı Resulullah'ın yotisi Zayd ibn Sabit radiyallahu anh'a bak ig'ir keldi. Hatta Zayd ibn Sabit radiyallahu anh'unki fethaqalat alayhi. Ondan keyin bu vahiy Cenab-ı Resulullah'a ig'ir olup geldi. Hatta ki bu vahiyning ig'irligi bu putni, yani Zayd ibn Sabit radiyallahu anh'ın putini izvat qilib tasqagan. Al-khamisatu innahu yaral muluka fi suratihi allati khuliqa alayha fayuhi ilayhi ma sha'a Allah an yuhiyahu. Ve hada vaqa'a lahu marratayn kema zakarallahu zalika fi suratin Necm. 5. türdeki vahiy çoğum o Cenab-ı Resulullah malaikini yüzü yaratılgan şekilde gördü. Bu malaika Cenab-ı Resulullah'a vahiy qilishni Allah xoligan vahiylarni vahiy qiladi. Mana bu Cenab-ı Resulullah'a Allah bunu Sure Necm'de tilga olib o'tganligidek 2 qatim yuz bergan. Es-sadisatu ma awhahu Allahu ilayhi ve huve fawqa semavati leyletel mi'raj min fardis salati ve gayriha. Allah subhanahu wa ta'ala Cenab-ı Resulullah vahiy qilgan bir vahiy. O Resulullah osmonning ustida. Mi'raj kechilikda namozning farz bo'lishi, onun bir qism ibodatlarning farz bo'lishidan iborat. Allah bevosita Cibril alayhissalom orqali emas, Allah bevosita vahiy qilgan vahiy bu 6. turdagi vahiy. 7. turdagi vahiy Allah Teala'nın şu Cenab-ı Resulullah'ı özü tarafından malaikelerin vasıtasızla Resulullah'a gap qilish. Xuddi Allah Teala Musa ibn İmran, yani Musa aleyhisselam'ı sözlügendi gerek. Mana bu mertebe qattiq Qur'oni Kerimning nasi bilan Musa aleyhisselam'a sabit bo'lgan. Mana bu mertebe, yani bu vahiyning bizning payg'ambarimizga sabit bo'lish. O olsun İsra hadisida bor. Mana bu tarixshunos olimlarning bir qismlari 8. turdagi martabani ziyoda qilib dedi. O Allah Teala'nın Cenab-ı Resulullah'a icabsız yüzme-yüz gap qilish. O olsun salaf bilan, yine ilgari o'tgan olimlar bilan keyingi olimlar o'rtasida azroq ixtilofi bor masala. Mana bu 1. martabani 8. martabani bayon qilish jihatda ozgina bir qisqartish shaklida oyoqlashdi va Ibn Qayyim al-Jawziy rahimahullohning Zadul Ma'ad nomli kitobida tilga olinib o'tgan bu 1. martaba 8. martabani bayon qilishda ozroq qisqartib lakin o'tirib qo'ydik. Bu yana oyoqlashdi. Al-marhalatul ula. Biz endi vahiyning qismlari, vahiyning necha turdagi, necha shaklda Rasululloh qilinganligini biz bir qo'l tunib tushunib yetdik. Endi biz Cenab-ı Resulullah'ning 23 yillik hayotida erib bo'lgan da'vat jihadi hareket haqida to'xtalamiz. Al-marhalatul ula min jihad da'vati ilallah. Yine Allah tarafı davet etmeli cihatlardan kattaratın 3 senevatin mined daveti sarayya. Yine 3 yıllık mahfi davet. Kâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'da nuzuli ma taqaddama min ayati suratil Muddassir. Bid daveti ilallah subhanahu ve ta'ala وحيث إن قومه كانوا جفاة لا دين لهم إلا عبادة الأصنام والأوثان
ولا حجة لهم إلا أنهم ألفوا آباءهم على ذلك ولا أخلاق لهم إلا الأخذ بالعزة والأنفة ولا سبيل لهم في حل المشاكل إلا السيف. Cenab-ı Resulullah yukarı Muddessir suresinin ayetleri düşkenden keyin Allah Teala tarafga davet etib berish bilan tutdi. Çünkü Cenab-ı Resulullah'ın kavmi bu intan pek hurgul, qo'pol bir kishilar edi. Ularning faqat bu heykellarga ibodat qilishdan boshqa diniy e'tiqodi yo'q edi. Ularning faqat o putga ibodat qilishda hech qanday hujjat fakti yo'q. Faqat şunun ustudan o'zining ota-bobolarini, ajdodlarini topqanligi bilan bor. Bizning ota-bobamiz qilib ketgan, bizning ota-bobamiz mush ishni davomlashtirib ketgan, bizning ota-bobamiz qilib kelgan qolgan vaqtimiz bu ish to'g'ri edi degan bir ma'noy sababdan boshqa hech qanday sababi yo'q edi. Ularning faqat izzat va g'urur tutishdan boshqa va go'zal axloqi yo'q edi. Ularning qiyinchilikni hal qilishdagi asosli bir yo'li qilish orqali bostirish bilan, so'rovonlik bilan, tahdid selish bilan bayt. Wa kanu ma'a zalik mutasaddirina lizi'amati ad-diniyyati fi jazirati al-arab va muhtallina markazaha ar-rais zaminina hifza kiyaniha. Ular ashning bilan turib arab qo'rg'liqida diniy boshliqlikka o'tirg'i chiqqan. Hem bu arab qo'rg'liqining asosli markazini egallagan. Yana dinning asosli markazini egallagan. Ular o'zlarining mavjudligini saqlashga, yana arab qo'rg'liqining mavjudiyatini saqlashga kafolatlik qilgan shaxslar edi. Faqat kana min al-hikmati tilqa'a zalik an takuna ad-da'watu fi badi amriha sariyya li'alla yufaji'a ahla Makkah bima yuhijuhum. Endi ashunga qarta da'vatninki ishning beshidalan kim maxfiy bo'lish bu bir hikmatning qatoridan bo'lgan. Nimishqa deganda Makka ahlini bir hayajonga soladigan yo'l bilan Makka ahliga ushtum tutib qolmaslik uchun da'vatninki dastlabki mazgillarda maxfiy elib berilishi, yushirin elib berilishi, ondan keyin u undan anglab, bu bundan anglab jamiyat sahnasiga azroq ko'tarilgandan keyin oshkoriyat berish mana bu da'vatninki nimasi bo'lgan, bu bir hikmatning qatoridan bo'lgan. Hem Cenab-ı Resulullah özünün dastlabki da'vat bosqichlarini tarbiyalab yetishtirgan tunji turkum sahobalar haqida to'xtalamiz. Hem Cenab-ı Resulullah'ın birinchi bo'lib islomni o'ziga eng yaqin bo'lgan oila kishilariga va o'ziga eng yaqin bo'lgan do'st birodarlarga tanglishi bu tabiiy ish edi. Cenab-ı Resulullah ularni islomga chaqirdi. Bu islomga Cenab-ı Resulullah o'zi taniydigan, hem ularni Resulullahni taniydigan, hem Resulullah ularni bir haqni, yaxshilikni yaxshi ko'rdi, muhabbati bor deb taniydigan. Hem ularni Resulullahning o'zini har bir qilgan so'zida, har bir qilgan faoliyatlarda rostchilikni, yaxshilikni izlab qiladi deb taniydigan, yaxshilik belgisi qo'yilgan kishilarni chaqirdi. Mana shu kishilarning ichidan Cenab-ı Resulullah'ning buyukligi, Cenab-ı Resulullah'ning ruhiyatiningki, vujudining ulug'ligi, yuksakligi, hem Cenab-ı Resulullah'ning qilgan har bir so'z xabarlarda rostchil, samimiy ekanligini shak aralashib qolmagan shu kishilarning ichidan bir kishilar Resulullah'ning bu chaqiriqiga ijobat qildi, ovoz qo'shdi. Ular islom tarixida sabiqinal avvalin deb tanildi. Yine İslam'ın birinchi bo'lib kirgan hem baldır kirgan kishilar. Ularning beshida barliq mu'minlarning onasi, Cenab-ı Resulullah'ning suyimlik ayoli, Huvaylidning qizi Xadija radhiyallohu anha bor. Resulullah'ning ozod qilayotgan qo'li bu Sayd ibn Harisa ibn Shurahil al-Kalbi va Resulullah'ning tog'isining o'g'li Ali ibn Abi Talib. Mana bu Ali ibn Abi Talib Cenab-ı Resulullah'ning kafolatida yashaydigan kichik bir bola edi. Hem Cenab-ı Resulullah'ın en suyumlik bo'lgan do'sti Abu Bakr Siddiq var.
Mana aşı kişiler davetning tunji kunida musulmon bo'lgan kishilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu islom bo'lgan da'vat faoliyatini boshladi. Summa nashata Abu Bakr fi da'vat ila al-islam wa kana rajulan muallifan muhabbiban sahlan sa'ta khuluqin. Anin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu islom bo'lgan da'vat faoliyatini boshladi. Hem bu Abu Bakr Siddiq nayte chiqishqoq. Hem kishilar tiz yaxshi ko'rib qoladigan, hem nayte axloqliq, yumshoq, siliq tabiatlik bir kishi edi. Hem bu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning qavmlari o Abu Bakrning qashig'i kirdi, Abu Bakr bilan do'stlashdi, mo'rishadi. Nimishqa Abu Bakr Siddiqningga ilmiy ma'lumot bo'lganligi, ening o tijoratchi sodiga hem onunki yaxshi bir so'rindosh bo'lganligi uchun bu Abu Bakrning qashig'i kelib, Abu Bakr Siddiq bilan mo'rishadi. Faja'ala yad'u man yathiqu bihi min qawmihi mimman yaghshahu va yajlisu ilayhi. فأسلم بدعوته عثمان بن عفان الأموي وزبير بن عوام الأسدي وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص الزهريان وطلحة بن عبيد الله التيمي. فكان هؤلاء النفر الثمانية الذين سبقوا الناس هم الرعيل الأول وطليعة الإسلام. هم الرعيل الأول ve taliatel İslam. Mana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu öz qavmidan ve üzüge yepishib turadigan, yüzü o'tdagan sorunda o'ttirdigan, yüzü ishonch qilgan kishilarni da'vat qilishga chaqirishga boshladi. Mana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning da'vati orqali bu Umayyilik Osman ibn Affan radhiyallohu anhu, Asad qabilasidan Zubayr ibn Awam, hem Söhre kabilesinden Abdurrahman ibn Avf, Sa'd ibn Abi Waqqaslar ve Tim kabilesinden Talhat ibn Ubaydullah qatorliq bu sahabalar Müslüman oldu. Mana şu 8 nafar kishilar, yine kishilarga islomda ilgari bo'lgan bu 8 nafar kishilar, ular islomning avangard qismlari, tunji turkum kishilari bo'lgan. Summa tala haula'i أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن عامر بن الجراح من بني الحارث بن فهر وأبو سلمة بن عبد الأسد المخزومي وامرأته أم سلمة والأرقم بن أبي الأرقم المخزومي وعثمان بن مزعون الجماحي وأخواه خدامة وعبد الله وعبيدة بن حارث بن مطلب بن عبد مناف وسعيد بن زيد العدوي وامرأته فاطمة بنت الخطاب العدوية أخت عمر بن الخطاب. Mana aşunun aqısıdırlar, moşu ümmetinin işencelik kişisi deb atalgan Abu Ubeyde ibn Amir ibn Cerrah. Mana bu Bani Haris'in Fihri kabilesidir. Abu Salama ibn Abdul Asad el-Makhzum, onun ayalı Ummu Salama ve Erkam ibn Abil Erkam el-Makhzumi, Osman ibn Mez'un el-Cumahi ve onun iki karindiş Kuddame ve Abdullah ve Ubeyde ibn Haris ibn Muttalib ibn Abdümennab, Sa'id ibn Zeyd el-Adevi ve onun ayalı bu Hattab el-Adevi'nin kızı hem Ömer ibn Hattab'ın sığınısı Fatime. Ve Habbab ibn Erad Temim, Cafer ibn Abi Talib, onun ayalı Esma bint Umeys, Halid ibn Sa'id ibn Asıl Umevi, onun ayalı Halab'ninki kızı Amine. Andikin onun bir tuqqan qarindişi Amr ibn Sa'id ibn As, Hatib ibn Haris el-Cumahi, onun ayalı Mucellal'nin kızı, Hattab ibn Haris'nin qarindişi Mucellal'nin kızı Fatime ve onun qarindişi Hattab ibn Haris ve onun ayalı Yesar'nin kızı Fukeyhe ve onun qarindişi Ma'mar ibn Haris, Muttalib ibn Azar Zühri, onun ayalı Abi Avb'nin kızı Remle, Nuaym ibn Abdullah ibn Hamil Adevi qatorliq bu sahabalar Müslüman oldu. Bunların hemmesi Quraysh'ninki her xil aymaq qabilelerden bo'lgan, hemmesi Quraysh'lik edi.
ve mines sabiqinel evveline ilel İslam min gayri Kureyş. Abdullah ibn Mes'ud'ul Huzari ve Mes'ud ibn Rabi'atul Qari, Abdullah ibn Cahşil Esedi. Mana bu İslamga Qurayshdan başqa qabilalarning ichidan İslamga tunji bo'lgan baldur kirgan sahabalarning ichidan Abdullah ibn Mes'udul Huzari var ve Mes'ud ibn Rabi'atul Qari, Abdullah ibn Cahshil Esedi, onun bir tuqqan qarindish Abu Ahmad ibn Cahsh, Bilal ibn Ribayil Ebeşi, Suhayb ibn Sinan Rum, Ammar ibn Yasir el-Anisi ve onun dadısı Yasir, onun anası Sumeyye ve Amr ibn Fuhayr qatarlıq Quraysh qabilasidan başqa qabildan bo'lgan bu sahabalar bu İslam'a baldur kirgan, hem tunji kirgan sahabalarning qatoridan hisoblanadi. Yani yuqorida zikra ilgari o'tgan, yuqorida uning nomi tilga olib o'tilgan kishilardan boshqa İslamga baldur kirgan ayollar Ummu Ayman Barakatul Abasha, Ummul Fazli Lubabatul Kubra Bintul Harisil Hilaliye, bu Abbas ibn Abdülmuttalib'nin ayali. Hem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızı Esma idi. هؤلاء معروفون بالسابقين الأولين ويظهر بعد التتبع والاستقراء أن عدد الموصوفين بالسبق إلى الإسلام وصل إلى 130 رجلا وامرأة ولكن لا يعرف بالضبط أنهم كلهم أسلموا قبل الجهر بالدعوة أو تأخر إسلام بعضهم إلى الجهر بها. Aşu kişiler yukarıda mana bu İslam'a tunji kirgan hem baldur kirgan sahabalar deb tanıladi. Biz tarixiy ma'lumotlarni cho'nqur bir tekshirib, xuloslagandan keyin shu oydin bo'ladi, oshkor bo'ladi. Mo'shu İslam'a baldur kirish bilan sifatlangan sahabalarning soni bu 130 kishi. Er bo'lib, ayol bo'lib 130 ga yetgan deb oshkor bo'ladi. Lekin ularning hammasi da'vatni oshkor qilishdan burun musulmon bo'lgan deganligi aniq emas. Yani ularning bir qismlarininki musulmon bo'lishi da'vatni oshkor etib bo'lganlikqa sal kechikib ketgan. Yani da'vatni oshkor etib berishdan burun musulmon bo'lgan, yoki ularning bir qismlarining musulmon bo'lishi da'vatni oshkor etib berish qadar etib bo'lgan qadar kechikib ketgan deb dalmudal to'liq to'nilmaydi. Endi namoz. Bu namozningki aniq bo'lgan bu rivoyat ma'lumotlarda Moşu peygamberlikning 10-yili namoz farz qilingan. Janob Rasululloh shu Mi'rajga chiqqan vaqtida deb aniq deyiladi. Yani ondan burun namoz farz qilinganmi, qilinmaganmi? Shu vaqtning o'zini sahobalar namoz o'qib to'qamam degan haqda to'xtalamiz. As-salat. Ve min awail ma nazala min al-ahkam al-amru bis-salat. قال ابن حجر كان صلى الله عليه وسلم قبل الإسراء يصلي قطعا وكذلك أصحابه ولكن اختلف هل فرز شيء قبل الصلوات الخمس من الصلوات أم لا فقيل إن الفرض كانت صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Moşu yuqorida tushgan hukmlarning avvalning qatorida namoz o'qigan buyruq. Dedi İbn Hajar rahimahulloh, Janob Rasululloh mo'shu Isroga chiqishdan burunmi qat'iy namoz o'qiydi. Rasulullohning sahobalari o'qiydi. Lekin 5 vaqt namozdan burun namozlardan ma'lum bir narsa farz qilinganmi yoki farz qilinmaganmi, bu to'g'risida qarash o'xshash emas. Alimlar. Bazı alimlar tarafından bu gün çıkıştan burunki namoz farz bo'lgan. Gün o'ltirishdan burun, gün chiqishdan burun namoz o'qish farz edi
deganlar bor. Mana bu ixtilofli bo'lgan bu rivoyat gaplarimiz bu yerda oyoqlashdi. Va raval Haris ibn Abi Usama min tariqi ibn Lahiyat mawsulan an Zayd ibn Haris anna Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem fi awwal ma awha ilayhi في أول ما أوحي إليه أتاه جبريل فعلمه الوضوء. Haris ibn Abi Usama ibn Luhay degan bu sahabening yo'li orqali bu Zayd ibn Harisga ulaştırgan bir rivoyatni rivoyat qilgan. Cho'qim Janob Rasululloh vahiy qilingan tunji vahiyning ichida Rasulullohning qashiga Jibril keldi. Ondan keyin Jibril alayhisalom Rasululloh tahorat qilishni o'rgatdi. Rasululloh tahorat qilishdan baqaga vaqtida bir o'chim suv elib, bu suv orqali o'zininki oldi tarafiga chashdi. Mana bu hadisni Ibn Majah rivoyat qilgan, bu hadisning ma'no mazmunlariga yaqin bo'lgan hadislarni rivoyat qilgan. Ham shuningga o'xshash hadislar rivoyat qilindi Bara ibn Azib Ibn Abbas radhiyallohu anhu. Ibn Abbas radhiyallohu anhu hadisida shuning o'zi dastlabki farzlarning qatoridan bo'lgan namozniki deb. وقد ذكر ابن هشام أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا إذا حضرت الصلاة سهبوا في الشعار فاستخفوا بصلاتهم من قومهم. وقد رأى أبو طالب النبي صلى الله عليه وسلم وعليا يصليان مرة فكلمهما في ذلك ولما عرف جلية الأمر أمرهما بالثبات. İbn Hisham şunu telgalip etti Peygamber aleyhissalatu vesselam Resulullah'ın sahabeleri namaz hazır olgan, yani namaz okuş vakti yetip kelgen vaqtidalam ola jiliqlarga baratdi. Ola özlerinin namazını öz kavmidan yuşuratdi, mahfi tutatdi. Hem Ebu Talib Cenab-ı Resulullah'ın Ali radhiyallahu anh'una bir qatim namoz o'qiyotganligini ko'rib, u ikkisiga bu to'g'ri so'zlagan. Amdigan bu ishning eng cho'ng, eng buyuk, eng katta bir buyruq ekanligini tunagan vaqtida bu ikkisini mushu buyruq, mushu ishda mazmun turishga buyurgan. Tilka hiya ibadat allati umira bihal mu'minun. Ve la tu'rafu lahum ibadatun ve awamiru ve nawahu ukhra gayra ma yuta'allaqu bis-salat. Mana bu ibadat barliq mu'minlar buyurilgan ibadatdir. Mana bu mu'minlarga namozga aloqador bo'lgan buyruqdan boshqa yana belak cheklama, yana belak ibodat buyruqlar ular to'g'rilib bo'lgan. Faqat vahiy ularning o'ziga tavhidning har qaysi taraflarini bayon qiladi. Ularning o'zini nafsini paklash qiziqtiradi. Ularning o'zini esil axloq qiziqtiradi. Ularga jannat davzaqning o'zini xuddi ko'z oldida ko'rgandagidek sifatlab tasvirlab beradi. Ularga ko'ngillarni echotadigan, ruhni uzuqlantiradigan, ularni ayni vaqtdagi insoniy jamiyat bo'lgan muhitdan boshqa bir muhit kayfiyatga boshlab mang'irgan, nati o'tkir bo'lgan kuchlik vaz nasihatlarni qiladi. Va hakaza marrat salasatu a'vam va da'vatu lam tazal maqsuratan ala al-afrad. ولم يجهر بها النبي صلى الله عليه وسلم في المجامع والنوادي إلا أنها عرفت لدى قريش. وفشى ذكر الإسلام بمكة وتحدث به الناس وقد تنكر له بعضهم أحياء واعتدوا على بعض المؤمنين إلا أنهم لم يهتموا به كثيرا حيث لم يتعرض رسول الله صلى الله عليه وسلم لدينهم ولم يتكلم في آلهتهم. Mana 3 yıl vaqt, yani shuningdek o'tib ketdi. Da'vat davomliq bu 3 yil ichida shaxslarga cheklangan. Hem bu da'vatni Janob Rasululloh yig'ili so'rinlarda oshkor o'tirib qo'ymadi. Lekin bu da'vat Qurayshlarning oldida to'nildi. Hem bu Mekke'de İslam'ın zikri umumlaştı. Bu kişiler İslam bilen sözleydiğen, İslam hakkında paranlaşıdığan oldu.
Ularning bir qismlari ba'zida bu islom haqidagi bo'lgan paranglarni inkor qiladi. Ular bir qism musulmonlarga tajovuz qilgan. Bir qism musulmonlarning haq-huquqini, erkinligini dafsanda qilib, ularni qiynagan ahvollar bo'lgan. Lekin ular bu islomga ancha ko'ngil berib ketmadi. Chunki Janob Rasululloh ularning diniga e'tiroz bildirmagan, ham ularning ilohlari haqida gap so'z ochmagan. Bugungi darsimiz mishada oyoqlashdi. Allah hammamizni bu darsdan foydalanishga, Janob Rasulullohning hayot tarixidan o'zimizga o'rnak qilib mengishga Allah muvaffaq qilsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.